Tavba, hamma shokda atrofda. Vau, tavba, qancha bo'lmasa hamma ko'zlamanda. Har kuni rasmga tushaman, chunki man juda sevaman, juda sevaman, juda, juda sevaman. Maholislar tushunmayman. Rostmi, hammasi tuman? Kayfiyat qochirar aytgan ba. Shundoq qobilyating bor, senga ma'lumi. Bitta oldida rasmga tushsam mumkinmi? Qancha vaqt saldi ishirding buni. Baberi ko'taradi atrofda mavzuni. Orzu qildim yozdi tug'ilgan kuni, chunki bu sohani kutdim bir umr. Mani eshit, hayron bo'lma. Oldinga kelsam, o'ylamasdan bergan nomi. Isming nima va orqangda nomi? Bunaqa narsa bo'lishga ruxsating bormi? Bilmaganga olib ketasan nima, nima? Unda tashlamasang bu rasmni, maylimi? Sanga yoqadi bu qarashlar, aldama. Boshida shu rejang edi, sani bilaman. Yoqadi, yoqadi manga qimillashi. Yoqadi tani hammadan ajralishi. Yoqadi musiqaga sekin liqillashi. Uni sen silsilar sirda titrashi. Qondirish uchun zamonaviy talabni. Kuylatasan insta, ishirasan labni. Bilasan, yoqadi manga yig'ishdagi gapni. Stolga bugun o'tirdim bilish uchun ta'mni. Rostmi, hammasi tuman? Kayfiyat qochirar aytgandek ba. Shundoq qobilyating bor, senga ma'lumi. Bitta oldida rasmga tushsam mumkinmi? Qancha vaqt saldi ishirding buni. Babering ko'taradi atrofda mavzuni. Orzu qildim yozdi tug'ilgan kuni, chunki bu sohani kutdim bir umr. Ey gul badan, ilhom berar qo'llu tana. Vampir ko'pdir xuddi pana. Bunaqa soyada yotishni istar hamma. Zalda ishlasang oyog'i man bilan. Tor kiyib, iltimos, mani qiynama. Hech nima yemay etasan, oziyman. Faqat sal yog' qolsa ham ozgina. Yoqadi, yoqadi manga sekin silashi. Yoqadi bunaqa narsalarni o'rashi. Yoqadi tor jinsilarga sig'mashi, yeah. O'zim sani o'zbek qardashi, yeah. Ko'rib sani xayollarim ketdi. Mani majbur qildi hozir yozishga bu repni. Kelma, chunki charaqlash vaqti kepti. Vampirini ketsam desa, o'shani yebdi. Mas, rostmi, hammasi tuman? Kayfiyat qochirar aytgandek ba. Shundoq qobilyating bor, senga ma'lumi. Bitta oldida rasmga tushsam mumkinmi? Qancha vaqt saldi ishirding buni. Babering ko'taradi atrofda mavzuni. Orzu qildim yozdi tug'ilgan kuni, chunki bu sohani kutdim bir umr.